Texnik bölümü xabar qilinglar. Yo'lvas yo'qolgan naq maydon ahvolidan qaraganda boshqalar bizdan burun kelib majburiy asosda yo'lvasni tutib ketgan. Bu mening dastlabki taklilim. Nima asosingizmi bor? Birinchidan, naq maydonda oyoq izlari, o'rilgan ustallar bor. Uning ustiga tog'aning chigillari, shundaqla qunaq qulurim chechilib qopti. Bundan boshqa bir ustalning chetiga qon surkilib qolganini ko'rdim. Biror narsani yutib ketaganda surkalgan. Bu bir mayda ilishning bo'g'oliqini tushundirdi. Nayt qisqa bir mayda ilishish. Bu naq maydonning ahvoliga qarab, yo'lvasning hech qanday tayyorliksiz turg'undan foydalanib, uni tutib olib, tog'aga silib kep qochgan deb hukm qilish bo'ladi. Uning ustiga yana texnik bölümünün qoni tekshirgan xulosasidan qaraganda bu yo'lvasning qinishganligi isbotlandı.
İkinciden, emgek bilen özgersiz meydanının başlığı bizge yolvas turumudan kaçıp uzak ötmeyla iki garip adamının kelip biz onun tıkkını yoklap kelgen digergine gitmegen. Gumanlık tarafı şu ki birisi Hamza 30 yaşta atrafıda, yeni birisi bu yigit sırtıdan qaraganda pilotga o'xshaydi. 30 yaşta atrafıda. Üçüncüden, yolvasının apisi Zo'r Qachamning doktorxon bizga deb berishicha, biz qarjulg'in yesib borgan kuni oqshimi bir odam bizdan ilgari yolvasning uyiga borgan. Umu Hamza. O o'zini Zo'r Qachamga yolvasning eng yaqin og'ayisi bo'laman deb Zo'r Qachamdan yolvasning nada ishkanligini surishtirgan. Demak, yuqorqilardan qaraganda yolvas bir top kishilar tarafidan tutilib ketgan aniq. Meningcha, Hasanjonning tahlilida ma'lum asos bor. Lekin hammamizga ma'lum, yolvas intayin hiliga. Naq maydonni u qasddan paydo qildimi, qandoq? Ondan emas. Texnik bölümünün bekitishi va qalaymaqan oyoq izirguchilik taklifimiz qaraganda yolvasning qo'lidan bunday ish kelmaydi. Bunday qilish mo'jizatsiz. Yolg'on naq maydonga vaqt isrof qilguncha texmi yiroq joylarga qochib ketib, o'zini daldiga olmamdi. Biz sinif ichidagi oyoq iziga diqqat qildik. Yolvasni tutib ketishga 4 odam qatnashgan. Sözünüzü davamlaştırın. Ularning ichida patin kelgan bir kishi bor. U qo'mondonlik qilgan. Uning izidan qaraganda boshdan oxir ishikda yo'l ko'rsatib turganligini faraz qilib bo'ladi. Yana ikkisi tan tarbiya oyoq kiyib olgan o'ttir bo'yli kishilar. Alaydiki ancha ro'shan emas. Biroq shuning diqqat qilinglar. Oxirgi birisining bo'yi 1.95 m keladigan beslik odam bo'lib, sinf sirtida iz qoldirgan. Avvaldan qaraganda o'shdan ketkizitilgan yo'lvasni osh kuchi yutib mangan. U kuchlik bo'lib, yo'lvasni yutib manganda qadamni cho'ng olgan. Bu uning oyoq izining surati. Qani ko'rib boqinglar. Bu suratni men ko'rgan. Meningcha, keyingi razvedka qilish yo'nalishimiz anzi sodir qiluvchining ro'shan aloyligi asosan narsa orqali odamni kepish bo'lishi kerak. Lekin men nurg'un joyga bordim. Material bo'limidagi oyoq iziga doir barliq materiallarni ko'rib chiqdim. Buning zodi qanday oyoq izi ekanligini bekitolmadim. Oyoq sotadigan joylarga bordim. Ular bunday oyoq yetib baxmabdi va ko'rib baxmabdi. Mening tahlil qilishimcha, bu o'zi tikkan oyoq. Uning ustiga chamning siziqlaridan qaraganda mashinaning koni balondan qilingan. Bu beslik odamning puti cho'ng bo'g'ashqa bozorda uningga kagidak oyoq tepilmagan. Shuning bilan oyog'ini o'zi tikkan bo'lishi mumkin. Siz qanday qaraysiz? Birden ikinci camide. Balkim shunda. Bu hergiz oyoq iz emas. Boshqa qilib aytganda, eliq beslik odam putiga hergiz oyoq kiymagan. Ha? Ondaqda Resimde ayağınız var. Şavan o'ttirib qo'ygan mashinasi orqali odam tepish usulini bizning anzi fosh qilishdagi bir vositamiz qilish bo'ladi. Biroq meningcha uning hukmiga bir oz qo'shimcha qilay. ondaqda bu oyoq iz bo'lmay sizcha nimadir? Shalom, siz yaxshiroq qarab boqing. Oyoqning cho'rsin tikilgan ip izi ochiq emas. U yerlik kishilar o'zlari to'qigan bir xil mato o'xshaydi. Ha? Sizcha bu oyoq Men mushiya tug'ilib o'sgan. Shunga men bu yer kishilarning turmush urf-odatlarini nihoyat yaxshi bilaman. Qarang, buning putning ham simiz, ham cho'ngligi, Pamir tog'laridagi dehqonchilik, shundaqla choruvchilik bilan shug'ullanayotgan kishilarning alayda shakliga o'xshaydi. Ular davomli qo'y terisidan pishiqlab ishlangan cho'riq kiyib oladi.
u yo'lvasni jutib manganda kalampay cho'riqni silib etib qutuq mata o'rab harakatlangan. Bunda qilganda ambiyangil shundaqla ovoz chiqmaydi. Bu xil mataning izi qarmoqqa bir xil siziqlari alayda oyoq iziga o'xshaydi. Sanjanning tashkilida ma'lum asoslarga o'lish ochib qoladi. Sanjandek oyoq izi mutaxassisi, soqchi institutiga berib da'vsiz bog'idek. Qanday sendek? Sanjanning farzi qo'shilma. Yo'ldoshlar, diqqat qilaylik. Boy yo'ldoshlar, razvod qilish yo'linish to'g'risidagi masalalarni o'tirib qo'ydi. Men sizlarni bir qism yangi materiallar bilan ta'minlash loyiq topdim. Buning xizmatinglarda yardım bo'lib qolar. Qanday? Buni tamojniki yo'ldoshlar tunugun bir qancha chet ellikning ko'tirib kelgan nasr ishidan tekshirib olib qolgan. Men buni tashqi ishlar bo'limidagi yo'ldoshlarga tarjim qildirib ko'rib baqdim. Buningda ba'zi surat va yoziqlar orqali alliburun xulosa chiqarilib bo'lgan tarixiy masalalar va zimin masalalarida haq-nahaq aralashtirilgan, formulangan. Bu vatanning birligini paylaşlaydigan aksiyatchil tashviqot. Hozir davlat ichi va sirtida yomon niyatli ba'zi odamlar borki, ular bu yerning bundaq favqulodda jo'grafiyalik muhitidan foydalanib, asabiylik bilan adab bo'lginchilik qilishdek aksiyatchil suiqasd bilan shug'ullanyotdi. Yaqinda chigirdan kirgan ikki chet ellik g'oyib bo'ldi. Emgak bilan o'zgarish tarmoqlari jazo muddati to'shib qo'yib etmoqchi bo'lgan bir jinoyatchi qochib ketdi. Shundaqla noma'lum kishilar tarafidan tutib ketildi. Bu ahvollarga yakdigan turgan holda qarsak bo'lmaydi. To'g'ri liniyalik aloqa qilish usulini kuchaytirib, razvod qilish qismi tonglar bilan birlashtiringlar. Ondan qat'iy davomlashtirsanglar, jazman oshkor yo'lashlar. Mehmon keldi. Ha. Bildi. Sizlar qizg'in qarshi. Salim efendim, yaxshimisiz? Sizlarni ko'rgunimga xushalman. Qadam marhamat. Ikrola. Johnny Corsari efendim, merhamet. Efendim, merhamet. Kan efendim, oturun. Kan efendim, merhamet. Ha efendim, özünüzün merhamet. Hop. Ben tünügünle sizden xabaringizni topshirib aldım. Bu hamkorlashish imkoniyatiga erishganligimizdan derak beradi. Rostini aytganda, bu hamkorlikning har ikki tarafga beradigan foydasini tuvan o'lchanligini bo'lmaydi. Belkim gepiniz to'g'ridir, Johnny Corsari efendim.
Mening qarashimcha, bu hamkorlikning muvaffaqiyatli bo'lishini to'liq arzu qilaman. Biroq men o'zim naf edishga amroq. Gapning ochiqini aytaveray. Men siyosiy ishlarga qiziqmaydigan odam. Shuni aniq tunib bilishimiz kerakki, bu odatdagi sud ishlarga o'xshamaydi. Boshqa chiqib aytganda, Cho'ngtog'ning u tarafidagi bir turkum molni insi jinga tuydirmay belgilangan joyga yo'tkib olsak, u chog'da har ikki tarafga zo'r naf tegadi. Lekin buning singdirgan ajrim uchun Selim Efendi, meningcha siz saxovatli odam. Shundaqdimi Selim Efendining mushundaq bir yaxshi fursatni rad qilmaydiganligi bizga aniq. Siz Cho'ngtog'ning u tarafiga odam evatdingiz. Hatto molni topadigan ochqushnimi qo'lga tushadingiz. Ailesiga ko'ngil bildigan vaqti yo'q. Bolasini o'yintirganga fursatni.